ko'z yuzingizni yuvib oling. Ruxsat bering, atrofdagi shovqinlar sizni ko'proq chuqurlashishingizga, ko'proq o'zingizga kirib ketishingizga yordam bersin. Chuqur nafas oling. Bu eng tinchlantiruvchi meditatsiya, o'y-xayollarni joyiga qo'yib beruvchi meditatsiya. Meditatsiya bu aqlni ochib, qalb bilan ulanish jarayoni degani. Bu meditatsiya juda ko'p anglashlarni, juda ko'p savollarga shundoq mana shu 10 daqiqaning ichida javob olib keladigan meditatsiya. Harakat qiling o'zingizni butunlay berib yuborishga. Tajribangizni, hayotingizdagi ko'ngizni to'ldirmagan narsalarni o'ylamaslikka. Hozir va shu yerda bo'ling. O'zingizga shundoq deb ayting ichingizdan, qalbingizdan. Men hozir va shu yerdaman. Я здесь и сейчас. Угу. Шахназа, присядьте, мне тишина нужна сейчас. Чукур нафас олин. Охрыгича нафас олин. Орка чабармин. Шапколин хавана. Выдох. Харбар шокон. Tabiatda har bir bo'layotgan vaziyatda, shamol, yomg'ir, bu hammasi sizni bundan ham chuqurroq o'zingizni bo'sh qo'yishingizga, borgan sari qalbingizga kirib ketishingizga yordam bersin. Ahamiyat bering, hozir qayta joylashgansiz. Bemalol yotalavering. Aksariyat holda biz bosh miyada joylashgan bo'lamiz. Qo'lingiz, oyog'ingiz ochiq tursin, o'zingizni bo'sh qo'yvaring. Bosh miyadan qalbingizga tushib keling. Ko'kragingizda, ko'kragingiz ichki qismida. Ko'kragingiz ichida qalbga javob beradigan his-tuyg'ular bor. Qalbi vibratsiyalar, to'lqinlar bor. Ko'kragingizga tushinda, qalbingizda yo'q bo'lib ketishni boshlang. Xuddi erib yo'q bo'lib ketayotgandek, qalbingiz bilan bir bo'lib ketayotgandek. His-tuyg'ularingizga, o'ylaringizga ahamiyat bering. Borgan sari o'ylar sizni tashab chiqib ketayotgandek. Qaytgandir yo'q bo'lib ketayotgandek. Endi qalbingizni energiya tarzida, shar tarzida tasavvur qiling. Energiya shar tarzida. Uni kengaytirishni boshlang. Qalbingiz shar timsolida kengayishni boshlasin. Shunaqa darajada kengaysinki, ko'kragingizdan tashqariga chiqib kelishni boshlasin. Tanangizdan tashqariga chiqishda davom etsin. Kengayishda davom eting. Shu xona, shu xonaning perimetrini butunlay qamrab oling. Shu xona sizni qalbingiz ichiga kirib ketsin. Xonadagi har bir inson, har bir narsa. Xayollaringiz bilan kurashmang. Ularni qo'yib qo'ying. Ularga erkinlik bering. Endi qalbingiz kengayishda shunchalik davom etsinki, mana shu zdaniya bilan bir butun bo'lib qolsin. Xuddi shu zdaniya hozirgi biz o'tirgan joy kirib ketsin sizni qalbingiz ichiga. Sizni qalbingizda yo'q bo'lib ketsin. Sizni sevgingizda yo'q bo'lib ketsin.
kengayishda davom eting. Yengilligingizni his qilib kengaying. Shu rayon, butun Toshkent shahri sizning qalbingizga kirib yo'q bo'lib ketsin. Harakat qiling, umuman qimirlamasdan ishlashga o'zingizga ruxsat bering. Kengayishda davom eting. Butun yer shari miqyosida kengaying. Yer shari sizning qalbingizda bo'lib qolsin. Sizning qalbingizda yo'q bo'lib ketsin. Butun kosmos, jamiki bor kosmos, o'zini hamma tabaqalarida, hamma baland pastliklarida, sizni qalbingizga kirishi boshlasin. Ahamiyat bering, siz qaytdagi kosmos qaytda farq qolmagan. Hozir siz kosmossiz. Ahamiyat bering, o'y-xayollaringiz borgan sari jimjitlikka aylanayotganiga. Sizni qiynayotgan narsalar kamayotganiga. Xotirjamlikni his qiling. Endi shunaqa darajada kengayingki, borliq miqyosiga chiqib boring. Va borliq miqyosida jimjitlikka javob beradigan sloy bor. Shunday joy borki, qalbingizdagi jimjitlikka javob beradi. U borlig'i eng jimjit joy. U joyda faqat sizning qalbingiz yashaydi. Sizning ruhingiz. U joyda, ayni shu yerda, sizni o'y-xayollaringiz jimjitlikda, sizni qalbingiz, aqlingiz, ruhingiz bir butunlikda ulangan. Qalbingizga ahamiyat bering, qanchalik sokin. Borliq energiyasiga to'yinishni boshlang. Energiya olishda davom eting. Sevinch energiyasiga. Qalbingizga tushishda davom eting. Qalbingizni qanchalik kengligini his qilishda davom eting. Ahamiyat bering, hozir sizni hech narsa o'ylantirmayapti. Sizni muammolaringiz, sizni yoqtirmagan insonlar yoki sizni yoqtirmagan insonlar. Chunki hozir sizni qalbingiz, ya'ni siz borliqsiz.
va har bir vaziyat, har bir o'y-xayollaringiz va har bir insonlar borlig'i ichida. Ular yo'q bo'lib ketgan. Ular bir butun. Chuqur nafas oling. Ushlab qoling havoni. Выдох. Eslab qoling shu holatingizni. Sokinlik holatini ruxsat bering eslab qolishga. Qaytishingiz mumkin.